Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun sizlar bilan mana Fukushimaning 3-kun Ouchama degan qadimgi tog'ning eng yuqori qismida joylashgan juda ham qadimgi qadimgidan bor qishloqqa kelyapmiz. Ta'kidlashcha binolari, ya'ni o'sha mahallani ko'rinishlari, dizaynlari o'sha qadimdan saqlanib kelinadi deyapti. Ya'ni qanday hech qanday o'zgarishlar yo'q. Faqat remont qilgan bo'lsa ham o'sha qadimgi holatda ko'rinishda qoldirilgan deyapti. Albatta katta taassurotlar bilan ketyapmiz. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek tog', mana ko'ryapsiz, qiy dala o'rmonlarga o'xshagan. Rostda o'rmon. Yuqori qismga qaraydigan bo'lsangiz o'rmon. Pastki qismlar ham deyarli asfalt emas. Endi katta taassurotlar bilan hozir ketyapmiz. Mashinani aniga qo'yib turib tepalikka chiqdik hozir zinadan. Ancha charchabmiz. Уже пас асфальт маслиги. Ва, типаны карайм мен. Идем вообще зур көрүнөт экен. Nihoyat mana do'stlar yetib keldik. Mana boshlanish joyida mana bunday. Ya'ni masjid degan ma'noda boshlanadi. Tepaga borib chiqdim, odamlar bor. Demak biz ketdik sayohatga.味見やってるのでゆっくり召し上がってください。味見してください。
hozirgi ko'rib turgan qishlog'ingiz juda ham juda ham qadimgi qishloqlardan bittasi bo'lib turib, ya'ni Edach degan davrdan beri borligi aniqlanyapti. Ya'ni Edach degan davr, ya'ni 1603 davrlarga taqalyapti. Ya'ni u o'sha zamondan qurib boshlanib, ya'ni 1868 yilga davr oraliqda Edach degan davr hisoblanadi. O'sha oralada, ya'ni samuraylarda ya'ni yashash joyi hisoblanib va zamonlar kelib turib, ya'ni samuraylar tugashi, ya'ni samuraylarda davlat, ya'ni yo'qotilish hisobida bu yerlar, ya'ni davlat saqlanib qolishligi qonun chiqarib turib, saqlanib qolingan hisoblanyapti. Juda ham qadimgi qishloqlardan bittasi sanaladi. Bu yerda hali ham odamlar yashaydi. Albatta, u odamlar, ya'ni bu yer savdo markazi ham hisoblanib, har birta bu ko'rib turganingiz binosi restoran va savdo markazi hisoblanib, o'sha savdo markazini sotuvchilari mana shu binoni orqa tarafida yoki mana shu binoning ichida yashaydi degan ma'lumotlar kelyapti. Demak, sizlarga savdo markazi deganni yaqinroqdan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, savdo markazi deganda har xil o'yinchoqlar, ya'ni suvenirlar va taomlar, har xil oziq-ovqatlar va o'shanga o'xshash narsalar sotiladi ekan va bu yerdagi sotiladigan narsalar Yaponiyaning hech qaysi burchagida, hech qaysi joyida sotilmas ekan. Shunisi e'tiborliga juda ham tortadi. Mana do'stlar, binoni ko'ryapsizlar. Binoning tuzilishi aslida 95% yog'och mahsulotdan tayyorlangan bo'lib, tom qismi, ya'ni qamishlardan jamlangan holatda, ya'ni yomg'ir, qor o'tib qong'ir qor tomchilari o'tmasligi uchun juda zich holatda. Mana bunday holatda qamish ko'rib turganingizdek qurilishning asos qismi yog'och. Sotuvchilardan so'raganimda albatta sotuvchilar bu yerda yashaydi. O'sha sotuvchilardan so'raganimda albatta kechki payt qorong'i tushgandan keyin bu yerda hech kim chiqmaydi deyapti. Chunki nimaga deydigan bo'lsangiz, yon atrofingiz bu yer o'rmon, tog'li hudud bo'lib turib, ya'ni ayiqlar juda ham ko'p deyapti. Ayiq va boshqa hayvonlar juda ham ko'p deyapti. Bu yerda aylanib yurish ehtimoli juda kattaligi uchun deyarli hech kim ko'chaga chiqmaydi deyapti. Yani nazarımda men o'ylab ko'ryapman, qorong'i bo'lsa kerak bu yerda. Shu yerda istalbada svet degan narsa ko'rmadim. Lekin turist men o'ylagandan ko'ra juda ham ko'p. Haddan ziyod ko'p. Men hozir bitta do'konni qarshisida turibman. Bu do'konni ko'rib juda ham albatta o'zingiz ko'rsangiz ham ajiblanadigan darajada. Nimaga deydigan bo'lsangiz, har xil gullar, mevalar va o'shanga o'xshash narsalarni qo'lda tikib, deyarli juda ham o'xshaydigan darajada mehr berib tikilganligini hozir birgalikda ko'ramiz. Mana bu ko'rib turganingiz
lola tasviridagi. Mana bu menimcha qanaqadir mahsulot. Bir bambu ichiga ajoyib go'zallik bilan joylashtirgan lola shakli. Yurtdoshlar, hozirgi bu qishlog'imizda shunday urf-odat bor ekan, ya'ni lamonda, biz tilda aytadigan bo'lsak, lamonda piyoz bo'ladi, piyozni kichik holatda uzun bargli bo'ladi-yu, o'shanday holatda yeyishlik, ya'ni biz tilda aytadigan bo'lsak, vilka u narsadan emas, faqat o'sha piyoz orqali olib yeyishlik urf-odat hisoblanar ekan, ya'ni u o'shanday urf-odat samuraylardan qolganligi uchun kechagina mana bu Yaponiyada ajoyib narsa shundaki, hozir kameramning ustiga so'zlanib qo'yib oldim. Juda ham odamga o'lgani uchun mavjudot ekan Yaponiyada. Oldingi roliklarimni ko'rgan bo'lsalaring, qo'llarga qo'ymaganliklari. Demak, mavzumizga qaytadigan bo'lsak, analik kiritamiz. Qaniki. Mana bunday ko'rinishda, albatta mana bu idishimiz ichida lamon bo'ladi. Va mana bu, ya'ni piyozimizda mana bunday holatda qolib, yeb piyoz bilan birgalikda yeyishlik urf-odatga aylangan ekan. Asosiy narsani unutmang, bu lamonimiz narxi $15 ekan. Albatta, urf-odat bo'lganligi uchun va bu yerdan boshqa hech qayerda bu lamon yo'qligi uchun albatta narxi o'ziga yarasha. Hozir mana bu ichimlikni oldik. Shiro oldim. Ya'ni bu ichimlik ya'ni ramuna degan ichimlik bo'lib, ya'ni qadimdan borligini aytilyapti. Albatta bu ichimlikda shunisi mashhur ekanki, tog'dan chiqqan buloqli suv juda ham tana uchun shifo bag'ish deyapti. Va buni ichishlikda ham qonun qoidasi bor ekan va bu yerda qattiq bo'lsangiz ekan. Ay. Va ichishni boshlaymiz. Kampay. Ta'kidlanyapti, chunki mana ko'rib turganlaringdek har bitta zinani oyoq bosadigan joyda toshdan qilingan. E'tibor berib ko'ryapman masalalarni. Juda ham baland. Bu yerga chiqishdan maqsad yuqori qismdan hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqqan qishlog'imiz juda ham aniq ravishda qilingan deyilyapti. O'shaning uchun yuqori qismga chiqyapmiz. Mana bu yerda, ya'ni jinja deb bo'ladi, nasuti ko'tirganingizdek hozir niyatini qilyapti. Tabiatni go'zalligini qarang. Ishonasizlarmi, xitoyliklar qayer bo'lsangiz bor. Dazyot yo'l. Demak, asosiy nuqtamizga yetib keldik. Mana yurtdoshlar, videomizni yakunlaymiz degan umidda
sizlerden komentariler ve fikirler kütüb kolgen halıdı. King rolilerimizde görüşkence. Albatta sizlerde isteklerine göre, sizlerde komentarilerinde kendi isteklerin, kendi yani ahbaratki ege buluşların hakkında kaldırsalarını o şey asası da video roligler tayyarlaştığımda sizlerge etken halıdı. King rolilerimizde görüşkence.